Uchinchi qavat, lifti ham bor ekan. Assalomu alaykum, azizlar. Tayyor 3 xonali, 78 kvadrat, markazdan Gorgaz, 7 qavatli дом imiz, yangi g'ishtli дом, ikki tomonlama ветреный, uch tomonlama, azizlar. Markazdan. Ketdik, hozir jihozlar bilan beriladi. Hozir bitta birma-bir обзор ni qilamiz. Xo'p, kirganimizda o'ng qo'lda bizaga ana shunaqa mehmonxona, televizor jihozlari tayyor, azizlar, евроремонт qilingan. Xo'p, keyingi xonamiz bizaga zal. Zal, katta zal. Mana 3-qavat, потолок larga e'tibor beringlar. Juda ham did bilan обой lari va remontlari qilingan. Eshikchalari juda ham sifatli va did bilan tanlangan. Xo'p, keyingi joylarimiz, так, санузел раздельный bizaga ketyapti. Boyleri санузел ga bor, unitaz, kafel qilingan yaxshisidan. Xo'p, yuvinish xonamiz. Yuvinish xonamiz zo'r taxlagan. Koridor bilan oxirgi xonamiz, hozir oshxona ham ko'rsatamiz. Спальня, katta спальня, azizlar. Unaqa kichkina xonalari emas, потолок lari, e'tibor beringlar, потолок lari натяжной emas. Двухконтурный котел, batareyalari uzun qo'yilgan. O'zi uchun taxlagan egasi. Xo'p, va oxirgi joyimiz bizaga oshxona. Ветреный xonamiz, uch tomonlama. Oshxonamizga ham deraza bor. Xo'p, oshxonamizga холодильник, ana bu yerga o'tirg'ich, двухконтурный котел bor. Mana derazasi bor. Hamma jihozlari bor, шкафчик, ana вытяжка, плитка газовый, hammasi bor, azizlar. 78 kvadrat, 3-qavat, azizlar. Har bir kvadrati 11 million so'mdan beriladi va albatta kichkina зазор chasi bor. Telefon qilinglar, baraka qilinglar. Markazdan tayyor под ключ xonadonimiz. Всех от души уважаю.